Встречающая пригородный электропоезд с сообщением Kelishyaptim, telefon qildinglarmi, xabarlashdinglarmi? 15 minutda kelamiz deyishyotdi hozir. 15 minutda kelsa ulgurishmaydi-ku, kecha qolamiz-ku. Hozir men telefon ko'tarmaysan, 20 marta qildim senga. Keldik-ku mana. Kech qolamiz hozir. Yuring hamma ketdik hozir 5damiz. Ketishyapti. Qo'yganlar qani? Yo'q, hali hech kim. E, biz vohima bilan ertalabdan kelyapmiz, uyquni buzib olib. Bo'ldi, eng birinchi kelgan biz ekanmiz. Tamom, bo'ldi, saman. Ulgurmayapmiz. 10 minut qoldi. Qolganlar yo'q hali. Ana Rizo keldi. Shohrux bilan Muvda uxlab qolibdi. Telefon o'chib beryaptimi? Umuman ko'tarmaydi telefonni. Telefon qildim, hech qaysi ko'tarmaydi. Ustozdan lekin gap eshitishadi-da. Qanaqa borishadi endi? Bilmasam bir gap Bitta bo'lar. o'yinga ketdik, o'zi kech qolamiz. Yuringlar. Ketdi, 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 yuringlar. Nima qilyapsizlar, turlari? Voy, voy, jinnimisanlar, kech qolamiz. Jo'nanim yo'qmi? Bor ekan, shu yerda. Bor, bor, Shahnoz, bolalar shu yerda. Solih, o'tirib ol. Bor. Yaxshi. E, Shohrux bilan Mo'lda qolib ketdi-ku. Uyg'onishmadi. Ustoz bizani endi o'ldiradilar. O'lmam qolmadi. Olmanglar bormi? Qaraysiz? Qarang, qarang. Hozir qanaqa shart berasiz sizlar? Nishim bor. Qiziqyapman-da, keyin man ham aytaman nima shart berishimizni. Yo'q, aytmasang aytma. Xullas, biz adashib qoldik. Ko'ryapsanmi? Biz adashib qoldik. Mana bu boshqa yo'ldan kirib ketdik. Asadni sharafati bilan. Rosa kalta yedi mendan. Bu yoqda tog'da nima bo'lyapti, nima bo'lyapti. Koptok esdan chiqibdi. Koptok ham og'riyapti. Ovoz. Ishqilib kutib turinglar, hozir yetib boramiz biz. Uf! Bolalar, qizlar, ustozga telefon qilib qo'ymadinglarmi? Hozir boraman deb 1 soatdan beri hali kelmayaptilar. Shuncha kutyapmiz. Yo'lga chiqqanimiz qachon edi? Hozir men qilaman. Qizlar, hozir men qilaman. Asadga rahmat. Mana boshqa yo'ldan haydovdi, mana bizni gay ushadi. Ana endi meni pravam yo'q. Nima qilamiz? Nima qilamiz? Sanda bormi? Shuncha narsa bizda. Boqo. Soching nima bo'ldi? Qizlar qilib qo'ydi. Ey, aytgach, yur. Yur, yur. Ha? Qizlar, men ertalabdan beri so'rayapman. Charchab ketdik-ku. Yo'lda ham so'radim masalada. Nima shart berasizlar o'zi? Yoki biza beraylikmi? Bo'ldi, xo'p. Sizlarga birinchi shart. Qo'limizdagi hamma yuklarni olib tepagacha o'ziga tashib borasiz. Ajab. Voy, odam charchab ketdi. Sanmi? Sen nima ko'tarmagansan o'zi? Ko'taring. Nima olgin, jo'ra? Ol bittasi. Emas menga, voy. Nima mumkin emas, nima mumkin emas. Oyog'imni kirgizam. Qachon bo'ldi u? A, bo'pti, to'xta. Ko'tarish kerakmi? Ko'tarish kerakmi? Ko'tarish kerak. Ko'tarlar, ketdik. Yo'q, kel. Ko'tar, ko'tar, ketdik. Day, day, day. Orqada qolib ketdik, davay, davay, day. Ey qizlar, ola yuklaring, ey. Oyoq qo'lini massaj qilinglar qizlar. Mana Nilufar mazasi qochib qoldi, yumaladi. Bosh oshpaz o'zi bozorlik qilyapti. Mazang yaxshimi? Zo'r bo'ldimi o'zing keldingmi? Osh qila olamiz. Bu qara. Bir o'chib yondim. Sabzimi endi? Nimaga ishlatamiz? Osh qilyapmizmi? Yo'q, salatga, salatga sabzi solamiz. Kerak bo'lib qolar, mayli. Hali yarim yo'lga borganimiz yo'q, o'ynab yuribmiz. Men ko'katlar oldim, chunki ko'katlarni yaxshi ko'raman. Hammani o't o'lan yeydi. Eng asosiysi non oldik. Ko'p non oldi. Har bir bolaga bittadan non. Faqat non yeydi. Ovqat yemaydi. Go'sht olamiz, go'sht. Hamma narsani oldilaringmi? Bo'ldimi? Aniq, 100%. Shuncha mana 2 savat narsa oldi. Endi bular qo'yib o'ynashadi. Tamam, qaranglar. Tugamayapti-ku bu, deydi-ku. Bu tugamayapti. Ha, charchab qoldilaringmi? Mana odam bola ochasi. Toqqa bormay, Ne o'ylay? toqqa bormay, Toqqa chiqasa toqqa bormay. Toqqa bormay. To'g'risini aytsam, mana shu yerda 8 tami 7 ta o'g'il bola olib kelganman. 7 bitta qilsa ham bitta shabbona chiqmaydi, aytib qo'yay. Hamma shunaqa deyapsiz. Birinchi ketgan odam orqasidan ketyapti. Yo, sen aytibsan-ku mana Umidaga. Fayoz aytdi dedi. Etiku chiqinglar bu yerga deb. Hamma aytgandan keyin men ham aytdim deb. Qo'y sizlar kim qayerga boshlasa o'sha yerga ketaveradi. Endi qayerdan bilay? Va nihoyat yetib keldik. Mening shodligimsan, bolaligimsan. Mening g'ussam o'zing, mening armonim. Seni oz shodligimsan, bolaligimsan. Mening g'ussam o'zing. Bormi olsanmi? Odam bolalar yomon charchab ketdi. To'g'risi borib Baho bu yoqqa kelgin. Asad kel, Avror kel. Kel, kel, tez-tez kellaring bo'l. Bo'l tez. Qaralaring, qizlarga shart jinnisi. Palatkani yasab turamiz shundoq. Zo'ru? Ay, конечно zo'r. Qizlarga og'irlik. Sani shuncha narsa. O'ladimi sani bitta? Yo'q, o'ylamadi. Bo'ldi. Yoki endi yoramiz mana. Mana qizlar, day, day, day. Ey, davay. Qizlar, turinglar, turinglar. Sizlarga shart biza o'ylab qo'ydik. Qaranglar, hozir biz mashinaga borib, yeb icharni olib kelgunimizcha, sizlar palatkani o'zinglar yasaysizlar. Voy. Voy, qilmanglar, bizlarning ishimiz yo'q. Eplaymizmi? Bo'ldi, biz yutqizmaymiz lekin. Ketdik, yuringlar, yuringlar, ketdik, ketdik. Ko'ringlar. Buni balki bundoq qo'yib, ustiga ko'rpa solib o'tirib qo'ya qolish kerak edi. Yo'q, hozir hazillashdi, hozir bir nima qilamiz. Endichi bolaga shunaqa qiyin shart beramiz, qarab tursin. Yaxshiroq qo'lam tushmayapti. Hali bolalar ko'radi-yu. Qizlarjonlar, Ozod opa, Asila kelinglar, ko'taringlar, shuncha ish yurdik. Oxirigacha qilib qo'yaylik, chiroyli qilib. Uf, palatka qurish ham qiyin ish ekan. Так что o'ylab keyin shart olish kerak ekan. Qaqillab ololmasdan bizaga o'xshab. Hozir zo'r tashlaymiz, hayron qolasiz. Keyin mana bunaqasidan yozaylik, qara mana shunga yaxshi ishlaydi. Yo, Ozod opa hozir kirganda sразу ko'rpacha bo'lib qoldi, kir bo'lib qoladi mana bu kirgan Hop, odam. bo'pti, uzunroq joyini yozishimiz kerak-ku. Ko'rpacha uzun, mana bu Hop, tarafga tursa uzun yaxshi bo'lgani bo'ladi. bilan Ozod opa bundoq qilsangiz to'g'ri bo'ladi. Yo'q, mana bu Hozir taraf bo'ldi, yaxshi edi-da, aqlli Shabon. qilmang. Man kattaman-ku, bilsam kerak, o'zing qil bo'lmasa. Mana mana shunaqa ahvolda ko'rasizlar, mana mana shunaqa ahvol. Bilan bo'layotgan mehnatlar-da bular. Shunga gapingiz emas, mehnatingizni ham qo'shing iltimos. Mehnatim? Mana shu palatkani man o'sha tog'u dashtlardan man ko'tarib keldim ustozlar, videosini qo'yganmiz. Qilolmayapmiz, qilolmayapmiz. Kim bizga ishonib bunaqa ishni topshirdi? O'salarim. Xullas o'rtoqlar, qizlar shart berdi. Endi bajaramiz. Hozir sizlarga men o'zim такой shakaroblarni stolni cho'tka qilib yasab beraman. Daryo toshqin, suvlar to'lqin, yeta olmayman ey. Otginamni Otim yo'qda. Pomidor og'ir ekan. Xullas hozir bularni yuvishga ketamiz o'rtoqlar. Men o'sha dirava bekor kelyapman. Malad, yordamchimman. Ey, ey. Ol jinni nima yomiysan? Pomidor oqib ketdi-ku. Jinni. Qarab turish, qarab turish, qarab, oqib ketdi ikkitasi. Buxorocha qozon kabobcha. Kelinglar. Shunaqa Buxorocha qozon kabob aytdi, hamma osh qolib ketdi, bo'l. Shakarobmi nima endi nomi? Shakarob qo'yamiz o'rtoqlar. Xullas o'rtoqlar, biz pomidor bilan bodringni yuvib keldik. Endi bularni to'g'rimizni qo'lga keltirib bo'lish kerak. Voy. Voy. Ochilyapti. Chiroyli video qiladigan. Voy. Voy, bundan zo'r shakarob chiqadi. Ko'rmadim, sizlar yeganim. Shahrim gulxona bo'lsa, jonon choyxona bo'lsa, peshtoqlari naqshinkor til. Voy voy. O'ldiradilar sizlarni. Oqdimi? Tushmayapti. Ikkinchisini uzatib yuboringlar siz mani. Tog'u dasht. Gulzor bog'lar. Xullas o'rtoqlar, suv bo'yida salat qilish ham yaxshisi boshqacha. Qara, ot urib pishdi bu o'zi. Pishmagan-ku bu. Нормально qilsak bo'lmaydimi? Asad ovqat. Sharmanda qildingmi? Sos pishmabdi. Zot pishmagan ovqat. Qaranglarmi? Biz yordam pishmagan. Yo'q. Yo'q, degini yo'q yana. A few moments later. Voy, mana mana ovqat pishdi-yu, mana nihoyat ovqat pishdi-yu, mana. Chamaning ko'chasiman, eshaganing erkasiman, yurtini bo'ling maqtagan, jajugina erkasiman, yurtini bo'ling maqtagan. Xullas, bolalar. Qiz aytgan любой shartni qildik. Endi biz ham qizlarga жесткий shart berishimiz kerak. Berishimiz. Bilasizlar, aytganman sizlarga. Давайmi? Ket, ket. Qizlar. Xullas, bizning shartimiz tayyor. Sizlar tayyormisizlar? Nima deyapsan, tayyormiz? Ye. Mana как раз bo'ldi bu keldi. Bo'ldi, opa. Shart tuzsa keldingiz. Yana shartmi? Sizlarga shartimizda sizlar bizga shashlik qilib berasizlar. Nimaga ekan? Qizlarmi? Rostdan biz sizlarga endi ovqat qilib berdik, salat qilib berdik. Bo'pti, mayli, uni buni qo'yinglar. Bizning palatkamiz qalay chiqdi? Ya, ya, uncha emas. Bo'ladi, bo'ladi, bo'ladi. Lekin sizlarni ovqatinglardan, salatinglardan bizning shashligimiz ancha zo'r chiqadi, ko'rasizlar. Birinchi ko'ringlarchi. Cho'g'i yoqib olinglar birinchi. Yuringlar ko'rsatib qo'yamiz bolalarga. Ketdi. Qarang, o'xshamadimi? Lekin ancha munchasi tortib qo'ydim. O, professionalsiz. Mana buni qaraylik-chi, o'g'il bolalardan ham zo'r tortadi, shashlikchilardan ham. Endi aytdim-ku, populimiz deb. Nimani ikkita qilish kerak qizlar? Voy, o'zimiz bilamiz. Bittani biladi. Anularni qara, o'zlariga oson ish olib, bizga qiyin ish berib qo'yishdi. Qanaqa qilib qilamiz buni? Qo'llarim qora kuya bo'lib ketdi. O'zing yoqish bilasanmi? Yo'q, bilmayman. Yo'q, sanam tezroq. Qizlar o'tiribsizlarmi? Fayoza! Buncha uxlaysan kelganingdan beri. Qizlar, bolalarni yurishi menga yoqmayapti. Zo'r shart o'ylab qo'yganman deb bering. Koptuni ham teshdik boru. Teshdik emas, teshdim degan. Nima man teshamas teshdik. Qayerda zaman teshdi oxirgi marta? Keldingizmi? Qanaqa qilib keldinglar bunaqa joyga? Dabdaram chiqdi, ishoninglar. Hammam shunaqa keldik. Chiqdik biza, mazza Voy, ekanmi? men yiqilib tushardim hali, o'lardim, o'ligim olib ketar edi. Hech nima qilmas. Bolalar o'tiribsizlarmi? Charchamasdan. Endi shart bajarish navbati sizlarga. Uf, yanami? Men zo'r shart o'yladim. Mana bitta muzli suvga 5 minut oyoq yalang turishinglar kerak. Faqat shoh. Bo'ldi, bo'ldi, ketdik. Yo'q, men bormayman. Yo'q, men suvdan qo'rqaman. Voy saninglar. Chiqaman. Ay, Endi men shart beramiz sizlarga. Man bering. Qo'plikman, man bering. Bo'pti, nima shart? Zo'r shart. Borgan deydi. Yur, ketdik, yuringlar. Zo'r shart o'yladik biz sizlarga. Biza kolonkaga muzika qo'yamiz, sizlar bizga raqsga tushirib berasiz. Shartmi bu? Ish emas bizga u. Shu shartmi bu? Shohrux. Uf, 2 soatdan beri bitta ko'mir yoqolmayapsan. Qo'lingdan kelsa qil o'zing. Tavba qil. Qo'limdan keladi, bermayapsan, boydan beri o'tiribsan. Amma, ma qil, men dedim qolman. Voy, mana buni bundoq qilmanglar. Soch. Undan ko'ra yoqinglar tezroq. Ana ko'mirni ham yoqib oldik. Davay, shashlik olib kelaylik. Bor olib kel. Hozir. Mana. Ana, endi buni Давай, bu tarafga qilgin. Go'zalmas shoxida tursa go'zal, yor o'zimas yorining yonida yursa go'zal. Gul uzilsa go'zalmas shoxida tursa go'zal, yor o'zimas yorining yonida yursa go'zal. Sulton bo'lib taxtiga, ahd qo'shilib ahdiga, malikasin baxtiga, binolar qursa go'zal. Shashlik ham pishdi. Hech kim qolmabdi-yu. Mayli, o'zim yeyman. Uf, bolalar, qizlar, давайте yana bitta shartga o'yin o'ynaymiz. Nima deysizlar? Yo'q. Bo'ldi, men gapirmadim.